İngiliz tilini 0'dan başlayıp 9 ay içinde IELTS 6 derece geçiş için kerakli bo'ladigan 3 ta qadamlar. Birinchisi, siz yaxshi o'quv markazi tanlay olishingiz kerak. İkincisi, atmosferingiz ingliz tiliga moslashishingiz kerak. Masalan, ingliz tilida kundalik kitoblar o'qish, kinolar ko'rish yoki do'stlar bilan praktis qilish. Uchinchisi va eng muhimi, siz doim hard work kel, ya'ni mukammal va muntazam ravishda qattiq mehnat qilishga o'zingizni bag'ishlashingiz kerak. Bu degani kamida 5 soatdan vaqt ajratishingiz kerak. Men zo'r formulalar, qanaqadir sekretlar ular topganingiz bilan yaxshi o'qimasangiz, 6 olishingiz qiyin bo'ladi.